Qonunchilik palatasi spikeri boshchiligidagi respublika ishchi guruhi hududlardagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni va aholini qiynab kelayotgan muammolarni o'rganmoqda. Aniqlangan kamchiliklarga xalq vakillari, soha mutasaddilari hamda masalaga aloqador davlat va jamoat tashkilotlari rahbarlari ishtirokida yechim topilyapti. Tanqidiy va tahliliy muloqotlar Jizzax va Surxondaryo viloyatlari misolida. Viloyatda aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy sanitariya yordami sifati va samaradorligini oshirish, tibbiyot muassasalarining moddiy texnika bazasini yanada mustahkamlash, ularning kadrlar ta'minotini yaxshilash, sanitariya epidemiologik barqarorlikni ta'minlash, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzi va sog'lom ovqatlanish madaniyatini targ'ib qilish kun tartibidagi asosiy mavzu bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov ta'kidlaganidek, o'tgan 2018-yil uchun viloyat sog'liqni saqlash tizimiga 276,2 milliard so'm byudjet mablag'i sarflangan. Har bir bemorning yotib davolanishi o'rtacha 662 ming so'mga to'g'ri kelgan. O'tgan yilda viloyat kardiologiya dispanseri binosi yangidan qurildi, perinatal markazi binosi rekonstruksiya qilindi. Jizzax shahar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasining 200 qatnovga mo'ljallangan binosi rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirish arafasida. Ammo shu bilan birga muammo va kamchiliklar ham yo'q emas. O'rganishlarda sohadagi kamchiliklar ro'y-rost aytildi. Jumladan, ayrim tibbiyot muassasalaridagi tibbiyot anjomlari moddiy va ma'naviy eskirgan, jihozlar yetishmaydi. Viloyatda kasalliklarning umumiy ko'rsatkichi kamaygan bo'lsa-da, ayrim tumanlarda yurak qon tomiri, diareya kabi kasalliklar o'tgan yilgiga taqqoslaganda bir oz oshgan. Sessiyada yo'l qo'yilgan kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida sog'liqni saqlash borasidagi tashkilotchilik va moliyaviy masalalar yuzasidan hududiy sog'liqni saqlash rahbarlarining malakasini oshirish bo'yicha sayyor malaka oshirish kurslarini tashkil etishni Jizzax viloyatidan boshlashga kelishib olindi. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida o'tkazilgan yig'ilishda hududlardagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni o'rganish bo'yicha respublika ishchi guruhi tomonidan tumanda aniqlangan muammolar va ularni bartaraf etish masalalari ko'rib chiqildi. Tadbirda asosiy e'tibor aholi bandligini ta'minlash borasidagi ishlar, bo'sh turgan binolar, yer maydonlari va ulardan oqilona foydalanish hamda kommunal xizmat ko'rsatish holati kabi masalalarga qaratildi. Shuningdek, ishchi guruhi tomonidan maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablardagi holat, ularning moddiy texnik bazasini yaxshilash va sohaga investitsiyalarni keng jalb etish masalalariga ham alohida to'xtalib o'tildi. Oltinsoy tumanida o'tkazilgan Xalq deputatlari tuman kengashining 53-chi sessiyasida kun tartibidan o'rin olgan 5 ta masala muhokama qilindi. Hududlardagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni va aholini qiynab kelayotgan muammolarni o'rganish bo'yicha tuzilgan respublika ishchi guruhi tomonidan Oltinsoy tumanining 53-ta mahallasida uyma-uy yurish natijasida jami 5835 ta muammo aniqlangani ta'kidlandi. Denov tumanida 385 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. Hudud mamlakatimizning aholisi ko'p, zich joylashgan tumanlaridan biri sifatida e'tirof etiladi. Ishchi guruhi tomonidan olib borilgan o'rganishlar natijasida 10833 ta muammo aniqlanganligi, ularning 7270 tasi bevosita joyida hal etilgan. Parlament a'zolari hamda prezident administratsiyasi mas'ul vakillari ishtirokidagi bu kabi tadbirlar Surxondaryo viloyatining Sho'rchi, Qumqo'rg'on va Jarqo'rg'on tumanlarida ham o'tkazildi. Aksariyat kamchiliklar o'sha joyning o'zida ijobiy yechimini topgan bo'lsa, ayrimlarini tuman mutasaddilari bilan hal qilinishi yuzasidan choralar ko'rilib, sohalar yo'nalishi bo'yicha mas'ullarga zaruriy topshiriqlar berildi. Thank you.